So let's continue with the multiple choice questions. Let's learn how to solve them, right? Yes, somehow they seem to be somehow complicated or difficult, but there is an easy and effective way. It is, of course, very simple. Now, rule number 1, so how to solve multiple choice questions. Write down on your notebook, please. Write down on your notebook rule number 1. Read the question first. First, read the question and underline keywords. Underline keywords, okay? Rule number 2, or step 2. Find the keywords in the passage. Find the keywords in the passage and read the sentence which includes them, which means them means keywords, right? Step 3. Understand the meaning of the sentence, that sentence. Understand the meaning of the sentence and try to match the meaning with options A, B, C, D. With the meaning of the options A, B, C, D. Variants, right? Write down, we shouldn't match the keywords. We should match the meaning. We shouldn't match the keywords. We should match the meaning. So, can you see? Do you understand? Yes. So if the meaning, step 5 or step 4, if the meaning matches, next step, if the meaning matches, so mark it as an answer. Mark it as an answer. Okay? So, demak multiple choice questionlarda shunday qoida bor ekan. Birinchisi keywordni aniqlash, questionda, savoldagi. Ikkinchi etap keywordlarni tekstdan topish, tekstni maxsus o'sha kelgan joyidan, kelgan qismidan. Xo'p, uchinchisi tekstni ana shu keywordlar qamrab olgan gapni yaxshilab o'qish va mazmuniga tushunish. To'g'rimi? Tushunish. Keyin navbatdagisi 3-qadam mazmunni moslash, ma'nosi mos kelyaptimi? Keywordlarni emas, chunki keywordlar bilan keywordlarni berib qo'ygan bo'lishi mumkin, lekin mazmun mos chiqmasligi mumkin, to'g'rimi? Chunki aynan biz qidirgan o'sha bizga kerak bo'lgan keywordlarni holda berib qo'ygan bo'lishi mumkin, lekin keyword beriladigan bo'lsak ma'nosini tushunmay qolishimiz mumkin. Sanjarbek, are you here? Yes, teacher. Okay. So, va oxirgisi demak ma'nosi mos keladigan bo'lsa, ana shu variantda javob tanlaymiz. Tushunarlimi? Yes. Yaxshi.
Ana endi o'qiymiz, demak boshlaymiz. Let's start. The book Educating Psyche is mainly concerned with keywords. Educating Psyche, mainly asosan concerned. Aytyapti, Educating Psyche degan kitob demak asosan nima haqida? Concerned. Xo'p. Ikkinchi qadam demak, keling mana ABCDlarni yaxshilab o'qib olaylik ma'nosini. The power of suggestion in learning, demak suggestion power, particular technique for learning based on emotions, particular technique, hissiyotlar asosida demak o'rganish uchun maxsus texnika deyapti. The effects of emotion on the imagination and the unconscious. Emotion affects unconscious, right? Tasavvurdagi hissiyotni ta'sirlari hamda unconscious hushyor bo'lmaslik haqida. Ways of learning which are non-traditional. Non-traditional demak noan'anaviy bo'lgan o'rganish usullari haqida ekan. Yaxshilab endi ta'sirga ketamizda. Demak bu yerda mana educating psyche, qarang, yon yozilgan holatdagisi ham bu ham bitta keyword, chunki aynan o'sha so'z chiqdi bizda. Demak birinchi mana shunda keyword answer mana shu qatorda bo'ladi. Educating Psyche by Bernie Neville is a book which looks at radical new approach to learning, describing the effects of emotion, imagination, and the unconscious on learning. Bo'ldi. Mana shu gapda demak o'sha javob chiqib bo'ldi. Endi shu gapni mazmunini yaxshilab tushunishimiz kerak. Looks at radical new approach deyapti. Demak, bu shunday kitobki deyapti, radikal yangi approach. Yondashuvlarga nazar tashlaydi deyapti. Demak, new degani bu not traditional desa bo'ladimi? Noan'anaviy to'g'rimi? Yangi narsa an'anaviy bo'lmaydi-ku. An'anaviy bo'lmaydi. Sanjarbek to'g'rimi? Albatta. Di uchun qo'yiladi. Ha, endi qarang bu yerda. Shunga sal ketyapti demak. Signal berdi. Learning. O'rganishga. Endi describing the effects of emotion, imagination, unconscious. Bizda unconsciouslar ham bor edi. Endi ma'nosini qarang. O'rganishdagi tasavvur, hissiyot, ta'sirlar va behushlikmi? Ya'ni hushyor bo'lmaslik. Hushyor bo'lmaslik ta'sirlarini tasvirlash deyapti. Tasavvur, hissiyotdagi ta'sirlar. Endi u yerda moslab chiqamiz yaxshilab. Power of suggestion in learning. Suggestion bormidi? Yo'q. Eslab qolamiz. Multiple choice'da muhim bo'lgan bir narsa borki, javobni o'qiymiz, ma'nosini tushunamizda. Ma'nosi mos kelmadimi yoki u so'z chiqmadimi biz o'qigandek, darrov cross out qilamiz. Ya'ni o'chirib yuboramiz. Tushunarligi? Yozib qo'ydik daftarga. Remember. If we feel the meaning does not match, or if there is no information, we should cross out that options immediately. We should cross out that option immediately because they may confuse us later. Demak, ular agar darrov cross topmasak, ya'ni o'chirmasak, ular yana bizni chalg'itishi mumkin. Shuning mana qarang, suggestion haqida gap bormidi birorta? Yo'q. Have you read any information about suggestion? No. Demak, A ni ikkilanmay o'chiraman. Cross out. B. A particular technique for learning based on emotions. Hissiyotlarga asosida deyapti.
Faqat hissiyotlarmi deydi? Yo'q. Unaqa ham yo'q Emas edi. To'g'rimi? Ketdi. Emotion bor edi, lekin imagination ham bor edi. Endi ko'ramiz. Effects of emotion on the imagination and the unconscious. Mana moslab bir-biriga urishtirib qo'yganini qarang. Ya'ni so'zlar bir-biriga ishlatganini. Tasavvurdagi hissiyotning ta'sirlari deyapti. Demak, bu yerda hissiyot tasavvurda ekan. Tushunarlimi? Endi bu yerda qarang. Emotion, imagination, tasavvurdagi hissiyot emas bu. Tasavvur, hissiyotning ta'sirlari. Tushunarli bo'ldimi? Ma'no bitta on bilan o'sha ma'no ketyapti. Hissiyot, tasavvur va hushyor bo'lmaslikni ta'sirlari bo'lishi kerak ekan. 3 ta narsani ta'siri. Bu yerda esa ana hissiyotda tasavvurga nima qilgan? Bog'lab qo'ygan. Ya'ni qaysi hissiyot desa, tasavvurdagi hissiyot deyapti. Unaqa emas-da bu yerda. Tushunarlimi? Demak, ma'nosini moslashimiz kerak ekan. Chiqib ketasi ham. Deb qoldi o'zimizdan ways of learning which are not traditional. Not traditional and new ga tushyaptimi? Qarang, new ni qanaqa bekitgan. Aynan new berib qo'ysa oson bo'lib qoladi axir, to'g'rimi? Ular ishi nima edi? Yashirishida. Biz ishimiz topish. Endi C noto'g'ri ekanligiga yana bitta dalil. Imagination, unconscious, emotionlar как раз berilyapti, effektlar. Answer bo'lgan joyda nima qilinardi? Qarang, effects aynan berilyapti. Istirmakmi bular? Yo paraphrase qilinardi yoki sinonim shakllari ishlatilardi. To'g'rimi? Demak, shunga chalg'imasligimiz kerak. Xo'p? Yaxshi. Qarang, qanaqa oson chiqdi. O'zimizni qiynaganimiz ham yo'q. Tushunarligi? Demak, chiqmagan, kerak emasmi yoki ma'lumot bermadim bizga o'sha narsa haqida darrov o'chirishimiz kerak ekan. Keyingisi, Lozanov's theory claims that when we try to remember things. Keywordimiz Lozanov's theory, remember. When remember. Unimportant details are the easiest to recall. Concentrating hard produces the best results. O'qing va ma'nosini tushunishga harakat qiling, bo'ptimi? Ongda, aqlda. The most significant facts are most easily recalled. Peripheral vision is not important. Now, next. Passagega ketdik endi. Mana Lozanov's instructional technique. O'sha theory ma'nosida bo'lyapti. Xo'p, endi bizga remember kerak. Remember. Mana remember ko'rdilaringmi? Demak, Lozanovni o'zi kifoya qilmas ekan. Uni yonida remember ham bordi. Shuning uchun mana bu gapni o'qib o'tirsam, vaqtim ketishi mumkin meni. Ana bu yerda rememberni qidirsam, darrov vaqtdan yutaman. Tushunarlimi? Keywordlari. Tavasan. Match qilyapman mana nimani, savolli keywordlarini. Endi answerni keywordlarini match qilmayman. Answerni ana optionlarni keywordni match qilmaymiz. Optionlarni keywordlarini match qilmaymiz. Ma'nosini moslaymiz. Besides the laboratory evidence for this, we know from our experience that we often remember what we have perceived peripherally, long after we have forgotten what we set out to learn. If we think of a book we studied months or years ago, agar biz demak bir kitobni yillar oldin xayolga keltirsak deyapti, yillar avval o'qigan bir kitobimizni yoki oylar avval o'qigan bir kitobimizni xayolga keltiradigan bo'lsak, we will find it easier to recall peripheral details. Uning peripheral degan endi yangi so'z uchrashi mumkin. Yangi so'z uchraganda darrov to'xtab qolmaymiz. Peripheral qismlarini yoki peripheral xususiyatlarini recall, eslash ancha osonroq bo'ladi deyapti. Endi nima ekan shu peripheral? Color, rangi, binding, typeface, table at the library where we sat while studying it. Hatto o'qiyotgan paytda demak uni rangi, typeface, demak qanaqa holdaligi, qanaqa shriftda yoki chiqqanligi, kutubxonadagi stolni eslaymiz. Then the content on which we were concentrating. Nimaga qaraganda deyapti? Ana shu kitobni ichiga
content, mundarejasi yoki ichki qismiga, ichiga qaraganda biz ko'proq ustiga e'tibor beramiz deyapti. Tushunarlimi? If we think of a lecture we listened to with great concentration, we'll recall the lecturer's appearance. Many reasons. Our place in the auditorium, the failure of the air conditioning much more easily than the ideas we went to learn. Qara, endi ma'noni moslash kerak bu yerda. Agar biz juda ham katta konsentratsiya, ya'ni tak e'tibor bilan tinglagan leksiyani o'ylaydigan bo'lsak, biz nimani eslaymiz endi qarang. Ana shu lektorni, ya'ni o'qituvchini appearance, tashqi ko'rinishini, many reasons, nima xulq-atvorini, auditoriyadagi bizni o'zimizni o'rnimiz, qayda o'tiribman men, kimdan qayerda, yoki konditsionerda failure, ishlayaptimi, ishlamayaptimi, kamchiligini eslaymiz deyapti. Much more, ancha ko'proq eslab qolamiz shunaqa narsalarni, easily, oson, than the ideas we went to learn. Biz o'rganishga kirgan, demak, ideya, ya'ni o'sha darsga qaraganda ko'proq tashqi narsalarni yoki o'sha o'qituvchini tashqi ko'rinishlarini, mana shu narsalarni eslab qolamiz. Demak, bu degani muhim narsalar nazarimizdan sal chetda qolishi mumkin ekan. Uni o'rniga sal nomuhimroqlariga e'tibor berar ekanmiz. Tushunarli bo'ldimi? Chunki mana tashqi ko'rinishlar ular darsda bir qiymati sifatiga juda katta ta'sir qilmaydi, to'g'rimi? Konditsionerda nimasi, auditoriyadagi o'rnimiz, bizni demak diqqat e'tiborimiz hamda u yerdagi o'sha darsni qadr qiymati sifatiga ko'proq e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi, to'g'rimi? O'qituvchi nimani gapiryapti, qaysi qadar tushuntiryapti, qanaqa qilib. Mana shunga. Mana shuni aytmoqchi. Tepada ham xuddi shu misol keltirdi. Kitobni shakliga, rangiga, fontiga qaraymiz, ichiga emas ko'proq deyapti. Tushunarlimi? Endi ketdik. Ma'noni tushunib oldik. Unimportant details are easiest to recall. Qarang, nomuhim bo'lgan detallar eslashga oson, eng oson. Tushar ekan-a, mos? Tushyapti. Sanjarbi, to'g'rimi? Albatta. Tushunamisiz? Tushunarli, ustoz. Yaxshi. Hop, concentrating hard produces the best results. Juda ham qattiq concentration, demak, fikrni jamlash eng yaxshi natijani olib keladi deyapti. Concentration haqida gap bormi birorta? Concentrate haqida bor, lekin u yerda aynan concentration olib keladi degan emas bu. Shunchaki darsni siz konsentratsiya, ya'ni fokus bilan kuzatsangiz degan joyi bor xolos. Lekin u yerda concentration mana bundoq qiladi, mana bunday xususiyati bor degan gap yo'q edi, ko'rdingiz-a? The best ham chiqmadi. The most significant facts are most easily recalled. Eng muhim bo'lgan faktlar deyapti, eng oson esla qolinadi yoki esga olinadi deyapti. Bunaqa ma'lumot o'qidingmi? Yo'q. Yo'q, unaqa emas. Significant unaqa joy yo'q edi. Yo'q. Qaytanga teskarisi-da. Peripheral vision is not important. Peripheral vision degan narsa muhim emas. Vision chiqdimi? Yo'q, vision chiqmadi. Chiqmadi. Demak, qaysi ekan? Bizga A ko'proq mos tushdi, to'g'rimi? Nomuhim narsalar eslashga ko'proq oson. Ma'nodan chiqdimi, mana ko'rdingizmi? Agar so'zni keyword deb boslayman deydigan bo'lsangiz, hammasi mos kelaveradi. Significant ham, concentrating ham, peripheral ham tushadi, chunki recall ham tushadi hatto. Shuning uchun demak, keywordda emas, ma'noni. So you have to remember, we should remember that if we want to match the keyword, so all options seem to match. That's why we should not be tricked or trapped by it, okay? That's why we have to match the meaning, not the keywords. Okay. Next one. In this passage, the author uses the examples of a book and a lecture to illustrate that. Hop. Keywords. Examples. Lecture. Bu passage, ya'ni ana shu tekstda deyapti, author, muallif ishlatyapti kitob misollarini hamda leksiya, ya'ni bitta ma'ruza. Kitob hamda ma'ruza misollarini, namunalarini illustrate. Nima maqsadda ishlatilyapti? Demak, maqsad topishimiz kerak ekan. Both of these are important for developing concentration. Bularning ikkalasi ham demak, diqqat e'tiborni ko'tarishga, muhimligini bildirish uchunmi? His theory about methods of learning is valid. Demak, o'rganish metodlari haqidagi uning nazariyasi valid, ishonchli.
yaroqli ekanligini bildirish uchunmi? Reading is a better technique for learning than listening. Tinglashga qaraganda o'rganish uchun reading ancha yaxshiroq texnika ekanliginimi? Ya'ni reading listeningga qaraganda ancha yaxshiroq deyapti. We can remember things more easily under hypnosis. Gipnoz jarayonida, demak, gipnoz ostida biz narsalarni ko'proq, osonroq eslab qola olamiz. Demak, qaysi maqsadda gapirdi? Mana biz leksiyani ham, kitobni ham o'qib chiqdik, to'g'rimi? Bu yerda misolni o'qigan bo'ldik. Endi mana hipnosis turibdi ekan, shu gapni ham o'qib qo'yamiz, maylimi? Even if these peripheral details are a bit elusive, they come back readily in hypnosis or when we relieve the imaginatively, as in psychodrama. Hattoki deyapti, mana shu mana peripheral degani endi nomuhim deb olaveramiz. Nomuhim detallar biroz elusive, topishga qiyinroq yoki tutishga qiyinroq bo'lsa ham, ular darrov qaytib keladi gipnoz jarayonida osongina, or when we relieve the event imaginatively, as in psychodrama. The details of the content of the lecture, on the other hand, seem to have gone forever. Lekin leksiya ana shu ma'ruzani mundarijasi yoki asosiy qismini detallari deyapti boshqa tomondan. Xuddi umrbod yo'qolib qolganga o'xshaydi deyapti. Tushunarli bo'ldimi? Demak, bu yerda gipnoz jarayonida qaytib keladi degan ma'no chiqdi. Xo'p, nomuhim detallar ancha topishga qiyinroq degan ma'no chiqdi. Psixodrama turibdi, bu yerda psixodrama o'sha leksiyani asosiy qismlari, demak, umrbodga xuddi nima gone, xo'p, unutilganga yoki o'sha ketganga o'xshaydi deyapti. Bo'ldi, boshqa ma'no menda yo'q. Endi moslaymiz ma'nosini. Bu metodlarning ikkalasi ham developing concentrationga ancha muhim ekan. Shu narsa o'qiding biror narsa shunaqa? Have you read anything about being important for developing concentration? No. This theory about methods of learning is valid. Uning o'rganishda bu usullari deyapti, o'rganishni metodlari haqidagi bu nazariyasi ishonchli, yaroqli ekanligi. Endi example qachon keltiriladi bilasizmi? Ma'lum bir fikrni dalillash uchun qo'yiladi ko'proq. To'g'rimi? Example. Demak, sal bunga hop e'tibor qaratamiz. Tepada mana qarang, o'qib qo'yamiz. Lozanov's instructional technique is based on the evidence that the connections made in the brain through unconscious processing. Demak, miyadagi connection, demak, aloqalar deyapti, unconscious, hushyor bo'lmagan, behush yoki e'tibor hushyor bo'lmagan holdagi proses jarayonida bo'ladi, which he calls non-specific mental reactivity, are more durable than those made through conscious processing. Demak, hushyor bo'lganga qaraganda ancha hushyor bo'lganlik va hushyor bo'lmaganlik jarayonlarini demak taqqoslanyapti ekan. Ko'rdingizmi? Shuni endi nima qilmoqchi menimcha? Avtor isbotlamoqchi bo'lsa kerak. Qani endi qolganlarini ko'ramiz. Reading listeningga qaraganda ancha yaxshiroq. Shunaqa narsa o'qidikmi biz? Yo'q, hech qanaqa bunaqa listening ham chiqqan yo'q. Reading unaqa yaxshiroq degani ham taqqoslash ma'nosi ham passageda chiqmadi. Demak, C-ni cross out qilamiz, darrov o'chiramiz. We can remember things more easily under hypnosis. Gipnoz jarayonida ancha biz narsalarni eslab qola olamiz deyapti. Bu yerda-chi? Chiqdi shekilli. Gipnozda qanga o'xshayapti. Gipnoz borligi uchun gipnoz so'z bor xolos. Ular deyapti, ya'ni o'shani peripheral nomuhim detallar qaytib keladi gipnoz jarayonida deyapti, oson. Bu degani biz eslab qola olamiz degani emas. Ular qaytib keladi degani biz eslay olamiz degani emas. Bu yerda we can remember turibdi. Bu yerda they come back turibdi. Tushunarlimi? To'g'ri, under hypnosis turibdi. Lekin mana bu kitob bilan leksiyani misollarini nima uchun keltirdik? Gipnoz jarayoniga bu nima aloqasi bor? To'g'rimi? Demak, shuning uchun bu yerda qarang, biz eslay olamiz deyapti, lekin bu yerda bizdan birorta asar bormi? Biz eslay olamiz degan joyda bormi bu yerda? Gipnoz jarayonida? Bormi? Tushmaydi. Tushunmadim. Yo'q, tushmaydi.
yo'q. Demak, biz eslay olamiz degan joyda yo'q deydi. Gipnoz bor, lekin biz degan joyda yo'q. Eslamoq ham yo'q deydi, hozir ko'rinmayapti, to'g'rimi? Bog'lanmagan. Shuning uchun nima ekan? Uni ham chiqarib tashlaymiz. Bitta javob qaysi ekan? B. Haqiqatda demak, u o'sha nazariyasini ishonchli, yaroqli ekanligini mana shu misollar bilan isbotlayapti ekan, isbotlamoqchi bo'lyapti. Tushunarli bo'ldimi? Yaxshi. 30-si. Lozano claims that teachers should train students to. Hop. Lozano endi qarang, masala teachers haqida ekan. O'qituvchilarga qo'yilyapti. O'qituvchilar o'quvchilarni shug'ullantirsin. Keyword. Train students, teachers. Nima maqsadda? Memorize details of the curriculum. Ana shu o'quv dasturini, detallarini eslab qolish uchunmi? Eslatish uchunmi? Develop their own sets of indirect instructions. Xo'p, o'zlarining indirect degani bilvosita, xo'p, yo'l yo'riqlarini rivojlantirish uchunmi? Think about something other than the curriculum content. Demak, o'quv fan dasturini mag'ziga qaraganda boshqa bir narsani o'ylashni shug'ullantirsinmi? To'g'rimi? Mag'ziga qaraganda boshqa narsa. Avoid overloading the capacity of the brain. Miyani demak hajmini overload. Miyani hajmini ancha demak ko'p narsa bilan to'ldirib olishdan avoid, qochish, ko'p ma'lumot olishdan qochishni ekan. Hop, endi yaxshilab o'qiymiz. Mana teachers haqida gap ketyapti. Menimcha keyingi mashun keladi. This phenomenon, demak oxirgi gap bo'lgani uchun, ya'ni oxirgi question bo'lgani uchun biz ham mana bu this phenomenondan boshlab davom ettiraveramiz. Mana curriculum chiqyapti. Hop, mana capacity of the brain turibdi. O'qidik-a ularni? Demak, shu passagega o'xshayapti. Shu yerdamizlar. Yes. Hop. We are here. Very nice. I'm really happy. So this phenomenon can be partly attributed to the common counterproductive approach to study, making extreme efforts to memorize, tensing muscles, inducing fatigue, right? Right. But it also simply reflects the way the brain functions. So Lozano therefore made indirect instruction central to his teaching system. In Suggestopedia, as he called his method, consciousness is shifted away from the curriculum to focus on something peripheral. The curriculum then becomes peripheral and is dealt with by the reserve capacity of the brain. So here you can see demak, mana bu deyapti, bu jarayon qisman common counterproductive approach o'qish uchun hop, samarali bo'lmagan, umumiy samarasiz, ya'ni productive, mana counter bor-ku. Counter degani bu qarama-qarshi, productive samarali. Counter qo'shilsa samarasiz bo'lib qoladi. Biroz samarali bo'lmagan yondashuvga attribute tasvirlanishi mumkin, yoki mana shunga o'xshashi mumkin deyapti. Endi qanaqa shu holat? Making extreme efforts to memorize, eslashga ancha harakat qilish. Tensing muscles, muskullarni ancha nima deymiz? Taranglashtirish. Inducing fatigue deyapti. Ancha toliqishni ham keltirib chiqarish. But it also simply reflects the way the brain functions. Ammo deyapti, miya funksiya bajarish yo'lini ham u nima qiladi? Reflect, aks ettirib beradi deyapti. Xo'p, endi bizning savolimiz o'qituvchilar haqida edi, to'g'rimi? O'qituvchilar o'quvchilarni shug'ullantirsin. Xo'p. Nimaga shug'ullantirsin shu? Shuni demak e'tibordan chetda qoldirmasligimiz kerak savolni. Chunki mana shu muhim narsa bizga. Endi demak, o'sha dasturni detallarini eslashga yana bir o'qib olamiz. O'zlarini demak bilvosita instruction yo'l yo'riqlarini yoki instruksiyalarini rivojlantirishgami, dasturni
demak, mag'zidan ko'ra boshqa biror narsani o'ylab ko'rishga yoki haqida o'ylashga. Miyani hajmiga demak to'ldirib olishga. Miyani hajmini ko'p narsalar bilan band etishdan qochishgami. Hop, qarang endi ma'nosini endi rosa so'zlar mos kelyapti keywordlarimiz, lekin ma'no bu yerda turlicha bo'lyapti. Lozano deyapti made indirect instruction. Lozano endi indirect degani to'g'ridan to'g'ri emas, balki bilvosita, to'g'rimi? Bilvosita instruction usul yo'lni tutdi o'zining o'qitish sistemasiga. Xo'p, bu nima endi? In suggestopedia deyapti, as he called his master. Demak, suggestopedia degan nima ekan? Texnika ekan. Consciousness, hushyorlik is shifted away from the curriculum to focus on something peripheral. Demak, hushyorlik deyapti. O'zgartiriladi ana shu fan dasturi, o'quv fan dasturini mag'zidan qochadi deyapti. To focus boshqa something peripheral, nomuhim bo'lgan narsaga fokus berish uchun, demak, hushyorlik sal chalg'iydi ma'nosida bo'lyapti. Tushunarlimi? Shuning uchun the curriculum then becomes peripheral. Keyin o'sha fan dasturi peripheral sal nomuhim bo'lib qoladi. Is dealt with by the reserve capacity of the brain. Va miyaning maxsus rezerv, ya'ni zaxira hajmi bilan nima qilinadi? Bartaraf qilinadi deyapti. Demak, bu yerda peripheral so'zi curriculum bilan mos tushyapti, birga kelyapti. Ko'rdingizmi? Demak, darsni aynan o'sha buni nima deymiz? Buni texnikasida darsni aynan o'sha mag'zi bilan emas, balki boshqa peripheral, ya'ni nomuhim bo'lgan narsalar bilan sal nima deymiz? Yengillashtirib, o'rganishni demak tavsiya qilyapti. Endi moslaymiz ma'nolarini. Qani, o'qiganimiz bo'yicha. Xo'p, curriculum bo'yicha memorize qism deyaptimi? Memorize qism degan joyda yo'q. To'g'ri, bu yerda memorize bor, lekin bu yerda teachers talabalarni xuddi shunday, ya'ni dasturni detallarini eslab qolish, esda olib qolishga harakat qilsin yoki shug'ullantirsin degan joy yo'qda bu yerda. To'g'rimi? Bu shunchaki ana counterproductive approach deb gapiryapti mana. Demak, ya'ni samarasiz bo'lgan yondashuvlar, da sanab chiqyapti. Shuning uchun buni kiritmaymiz. Develop their own sets of indirect instructions. O'quvchilar o'zlari bilvosita usullarini rivojlantirsin deyaptimi? Yo'q. Chunki o'quvchilar o'zlarini bilvosita usullarini rivojlantirish uchun o'qituvchi yo'nalish berish kerak, to'g'rimi? O'rgatish kerak. U yerda hech qanaqa indirect instruction bor, lekin u o'quvchilar uchun emas. Bu yerda Lozano deyapti. Lozano therefore made indirect instruction. Indirect bor bu yerda instruction, lekin u o'quvchilarga bog'lanmayapti. Lozano avtorga bog'lanyapti. Tushunarli-a? Shuning uchun ma'no mos kelmayapti, ma'nosini boshqa joyga berib qo'ygan bo'lyapti. B ketdi. Mos kelmadi. Think about something other than the curriculum content. Fan dasturini mag'zidan ko'ra boshqa bir narsani haqida xayol qilish yoki o'ylash deyapti. Bu sal mos kelyapti, to'g'rimi? Chunki mana peripheral narsa aytyapti-ku. Fan dastur keyin sal nomuhim bo'lib qoladi deyapti. Mana bu yerda consciousness, hushyorlik ketadi fan dasturidan, ya'ni o'sha maxsus nima deymiz, fandan boshqa bir nomuhim bo'lgan narsaga fokus qilish uchun deyapti. Ko'rdingizmi? Shuning uchun demak, bu yerda fan dasturini mag'ziga, o'sha darsni bir mag'ziga qaraganda boshqa bir narsani xayol qilish orqali tushuntirish texnikasi ekan. Shu sal mos kelyapti. Xo'p, olib turamiz. Desa, avoid overloading the capacity of the brain. Capacity brain chiqdi, lekin overloading chiqdimizda miyani nima bilan to'ldirib olishdan qoching degan joyda bormi? Unaqa narsa miyada yo'q. Shunchaki miyani hajmi, miyani rezerv, ya'ni nima deb qo'yamiz? Rezerv, g'amlash, miyaning g'amlab qo'yish
hajmi bilan bartaraf qilinadi mana shu fon dasturi deyilyapti. Tushunarli? Curriculum demak so'zlari ko'proq chiqqani uchun bu yerda C. Think about something other than the curriculum content. Esda qoldimi? So these are multiple choice questions. How to solve them? Clear? Did you understand? Yes. Multiple choice. Oson ekanmi? Ancha oson bo'ldimi hozir? Yengillashdi. Chunki o'zimizni qiynamaylikda. Sababi bu yerda mana bu gaplar juda uzun-uzun. O'qiganingiz sari nima deymiz? Ma'nolari ko'p ma'noga chiqib ketib qolishi mumkin. Shuning uchun hushyorlik bo'lib biz har bitta so'zni e'tibor beravermaymiz. Har bitta so'zni masalan tushunishimiz kerak degani emas. Biz umumiy ma'noni chiqaramiz. General meaning nima deyapti? Shunga qarab turib demak moslaymiz. Shu demak bizni ancha ishimizni ham vaqtimizni tejaydi, ham ishimizni yengillashtiradi. Bo'ptimi? Chunki mana yerda recall bor ekan, mana yerda significant bor ekan, concentration bor ekan deb haligi chalg'iydigan bo'lsa keywordga hammasi mos kelaveradida, hamma javob tushatganga o'xshaveradi. Shuning uchun ma'noni mos keltirish kerak. Qarang, mana yerda brain ni bergan, capacity ni bergan, lekin overloading qilib qo'ygan, berilmagan so'zni. Chalg'ityapti bizni deydi. Ko'rdingizmi 30 da? B da esa o'quvchilarga topshirilyapti nimadir qilish. O'quvchilar o'zini qanday qilib instructionni ishlab chiqishi mumkin? Hali ularga o'rgatish kerak-ku. To'g'rimi? To'g'ri. O'zlari o'rganish kerak, o'qituvchi tushuntirish kerak. A da esa fan dasturini detallarini memorize qilsin deyapti. Memorize bor, lekin o'quvchilar u yerda aynan qism o'quvchilar so'zi bilan B da qarang, o'quvchilar so'zini topib bera olasizmi menga? Partly attribute to the common counterproductive approach to study, making extreme effort to memorize. Demak, bu yerda o'quvchilar va o'qituvchilar shunga o'quvchilarni tayyorlasin degan joyi yo'q-ku. Tayyorlash haqida, to'g'rimi? Demak, shuning uchun mana bu javob ham ayon chiqib ketyapti. Demak, mos tushma muhim narsa nima ekan? O'qiymiz, ma'noni tushunamiz, mos kelsa olamiz, mos kelmasa darrov o'chiramiz. Berilmagan bo'lsa ham o'chiramiz. U ma'no tushunarli-ya? Yoki o'sha so'z. Yaxshi. Mana shu demak multiple choice questionlari bilan ishlash jarayoni. So, this is the process how we can deal with multiple choice questions. I think so it has become somehow easy, right? And not so difficult if you know the technique. So one more time, in summary, we have to first read the questions and underline keywords. Second, try to find the keywords in the passage. Third, try to match the meaning, not the keywords, and then so choose the answer. Okay? Yeah. So that's all for multiple choice. So this is how we can solve multiple choice questions easily. Okay? Yes. Very good, students. Now, I'm really happy if you have got information, some useful information.